Zelengler, selamun aleyküm sizler bulan bir Buxoro kanalının yardımını emeğe ötkirik. Aziz abunatçılar, bugünkü videolarımız Buxoro avtomobil bozordan Cobalt avtomobilinin naklarının ikinci kısmı geldi. Hafta günü yakşamba gün sanası. 15. oktyabr 2023 yılı bizim sofra yurtta yürüp günü ötken akavukalarımız, altın boşlarımız, omon büsün, oyla ve yakınla bağırıca. Sağ ol, selamat gibisik. Hamalarızga nasip biraz eylastık bulamız. Cobalt'ların ikinci kısmı 15. oktyabr 2023 yılı. Öp köpçilik 68 foyuz kadar vücut dostlarımız biz obuna kırışıyorduk. Ekranınız maşaya çıktı dedik. Patpisat yok. Obuna tükmesin. Bir tekine yazıp koysayız. Biz çıkarıp buraya ötken video rolüblerden haber doğru bölü burasında. Kanı Cobalt'ların ikinci kısmı gel. Merhamet. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Toshkent Motors kompaniyasi endilikda Jack rusumidagi Sunray M4 va V4 variantidagi mikroavtobuslarni taklif qiladi. Mikroavtobuslarimiz benzinligi ham bor, gazligi ham bor, zavodskoy holatda. Undan tashqari elektromobillar, yuk avtomashinalari, avtofurgonlarni taklif qilib qoladi. Bemalolsiz ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanib, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Promokod Bek Buxoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosish unutmanglar. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkalar qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Mana sizlarga Zeus rangdagi Cobalt mexanikadan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Yangi pachka, aka nomer olinmagan. Konditsioner, ABS yo'q. Yoqilg'i benzin, hech qanaqa o'zgarish qilinmagan. Diski Euro, balonlari yangi. Oyna o'zi orqasi qoraytirilgan. Mana. Korobka mexanika. 78 km yurgan, bor yo'q. 78 km yürüyen yolu bor yok. Ana. Hop. Aka 23 numara olmagan Zeus mexanika ikinci pozisiya. Pulu neç bilet olmuş? 12600. Aytilishi 12600 dolar. Nasıl bilsen? Bölüşü 12.5. Bölüşü 12.5. Naqd pul bilan kelsak, kelishtirib nasıl bilsen qilib berasiz. Muzda iş sadak. Hafta kırk yem çıkıyor verir misin? Hafta kırk yem çıkıyor verir misin? Telefon numarası bir tane var ya. 48 32 22 91 Makul böyle diken alakaya çıkın. Sizlarga Cobalt lokatoridan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan oq Cobalt avtomashinamiz konditsioner bor. ABS yo'q. Eksportni variantmi aka bu? Yoqilg'i benzin motor holatlari idealni. Diskasi Euro, balonlari holati ajoyib. O'ynala knopka mana. Knopka avtomat. 817 km. Aka mana to'g'ri o'zi bilan kelyaptimi? Yo'q, qo'yilgan. Bu kecha 28 ming talikdan-da. Ya yangi bo'lsa ochish kerak emas. 23 yangi deyapsiz-ku. Xo'p. Euro diskalik Cobalt avtomat. Pulu hech bilaka buni. 13.7 aytilishi. Kreditga ham chiqarib beramiz. Naqd pulga arzonroq qilib beramiz, ha aka. Telefon nomeringizni ayting. 90'lik. Sağ olun. 90'lik 718 60 63. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar. Naqdga, avtokreditga bemalol imkoni bor. Mana aziz obunachilar, sizlarga Zeus rangdagi Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Mexanika Cobalt. Mana. Konditsioner bor, ABS yo'q. Yangi mashina.
kes iyi olur. Balon var. Yenge. Karabük'e mekanik ya. Yürü yani 23 kilometre. Karabük'e mekanik ya bana. Fayda da yön bursa gaga bana. Aga, 23, 23 kilometre yürüdü. Yenge nomer olmagan ha ular. Xo'p, puli nech pul mana? 12600 arzon qilib beraman. Aytilishi 12600. Avtokreditga ham chiqarib berib bilamizmi aka? Imkoni bor. Telefon nomeringiz ayting. 90'lik 711 0804. 0804 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 12600 aytilish narxi. Sizlarga Darkman Blue'dan ko'rsatib o'tamiz. Avtomat karobka Darkman Blue yangi svetlardan. Konditsioner bor, ABS bor. Ey, saytda qo'shma, Akademat qilmayapti-chi? Akademat. Ya, sakin, sakin, avtomat. Shunga bo'lmagan. O'ynala mana knopka. Bari yangi mashinada avtomat karobka. 28 km. Bor yo'g'i yurgan yo'li. Yurma 8 km. Bor yo'g'i yurgan yo'li yangi Cobalt avtomat. Aka, yangi nomer olmagan-a ular? Yo'q. Darkman Blue yangi svet, pachka avtomat. Hech pul bo'ldi aka? 1800. Aytilishi. Naqd pul bilan kelsak nasib bo'lsa arzon bo'ladi, ha? Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 90'lik 511. 11. 11. 16. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqamiz. Mana sizlarga 2020-yilda ishlab chiqarilgan ochmadiz aka? 2020-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'da ko'rsatamiz. ABS bor, konditsionerlari bor. Mana motor holatlari, yoqilg'i benzin. Sakka diska, bo'lsin diskalari. 17 mi diska aka? Shu izolyatsiya bo'lmagan, o'ynala knopkada. Knopka avtomat. 36 ming. Kraska yo'q. Bampergacha. Zapaska düşkün. Hop. Yili 20 yurgan nechta buni? 36 mingda. Kraskasi qana? Radnoy. Kraska radnoy. Puli nech pul aytdingiz aka? 12800 kelishdir beramiz. Aytilish narxi 12800. Naqd bilan nasib bo'lsa arzon bo'ladi. Avtokreditga imkoni bor. Telefon nomeringizni aytinglar. 90'lik 715. 0076. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Cobalt 23 mi? 23 mi? Ha, yangi shot spravka. Tyomni sini bu. Bu Darkman emas. Konditsioner bor, ABS yo'q, korobka mexanik mana. E'tibor beramiz. Korobkasi mexanik. Diskasi Yevro, balonlar yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynala knopka. Xo'p, mana chuqur kiygizilmagan korobka mexanik. 38 km bor yo'g'i yurgan yo'li. Mana. Qaytirat buradan roqlar bedasiz. Nech pul ekan bu aka? 12800. 12800. 12800 aytilish narxi kamaytirib beramiz. Avtokreditga ham chiqarib berib bilamizmi aka? Beramiz.
Aftakir kemim konu bu. Telefon numarası zaten. 91'lik. 311. 99. 71. Kimye makul bir adıga mesela alakaya çıkarsın. Bana sizler gayet doblanışlar. CK ekrandaki Cobalt. Paçka mı akabı? Paçka. Cobalt avtomattan. Kuyuştu bitemiz. Kondisyoner bor. ABS'ler bor. Aha, motor za işte. Motor gazga moslaşken diyorlar kamus. Yok olgu benzin. Diske, saka diske. Balonlar polata acayip. Şuma izolatsiya bo'lmagan o'ynala knopkada. Korobka avtomat. 19 kilometr bor yo'g'i yurgan yo'li. Там град балон хуриш запаскала. Мана сервисни кришка. Хамаси. Хамаси жой-жойга. Ака, 19 км юрган бор ёғи. Ха, 19 битасан 10. Ха. 23 2 кунлик машин, пачка, номер олинмаган. Nech pul bular aka? 14200 dan beramiz. 14200 dan beramiz. Bunisi ham xuddi shunaqami? Ikkalasi bo'yni 6 km, ha? Xullas kalom ikkalasi egzak. Mana. Nima deysiz? Otmadi qura. Ha, yo Hasan Hussein deng bularni. Hasan Husseinlar bular. Nech puldan dedingiz? 14200. 14200 aytilish ha aka. Naqd pulga kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Avtokreditga chiqarib berib olamizmi? Beramiz. Avtokreditga ham imkoni bor. Bizdan kelsalar beramiz. Nasib bo'lsa mana GK2 Cobalt bu, bunisi bu. İkita bitta akamizning mashinalari. Telefon nomeringizni ayting aka. 97lik. 97lik. 440. 440. 4441. 4441. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aka-uka obunachilarimiz Cobalt olmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa marhamat. Bir joydan bitta odam mashinasi mana. Ikkovi ham pachka. 8900 otildim bu. Mayla ki barakasını versin. Bana aziz obunaşlar, etibor verasılar. CK2 Svet'teki Cobalt'larımız, egzaklarımız. Zev Svet'teki Cobalt avtomattan sonra geldiler dikkatliki yangi Svet'ler. Bana. Motor konaları, kondisyonerleri bor. ABS'leri bor, yok olgu benzin. Şıkanaka özgarış kılın bakalım aka. Eski sakın eski balonlu yangi aka. Şıkanaka özgarış kılın bakalım ha. Salondan shuna olingan. Bay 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 mana. O'ynala knopkada. Qo'lga yuzilmagan. Yo'lim tashlamagan. Korobka avtomat, audio sistema yo'q. 101 km yurgan yo'li. Bir yuzi 1 km avtomashinamizning yurgan yo'li. Hech bilgan bu aka endi. 3600. 3600 aytilishi. Ha, siz uchun kelishda beramiz Bekijon. Nasib. Kreditga ham chiqarib berib olamizmi? Ha, ber. Telefon nomeringizni ayting. 90 bilan 718. 90 bilan 718. 78 11. 78 11. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqamiz.